Voy, yomon ertalab uxlabman kechasi. Hop. Barcha barchaga salom. Sizlar bilan men o'sha Faxriyor Gamer. Bugun nimaga ayni Kaizoning skinini oldingiz deganlar uchun bu oddiy jon o'zim qo'ygim keldi. Bugun ham qanaqadir aniq challenge bo'ladi. Men avval agarotlarimni ishini bitirib kelishim kerak. O'rtoqlar, qaranglar, mana shu agarot uy mana necha baho berardilaring. Albatta videomizga like bosib obuna bo'lishni esdan chiqarmang do'stlar. Tak do'stlar, bitta ish qilmoqchiman. Mana do'stlar, qaranglar, endi masalan aytdan bir narsa olmasa baqirib oqib keladi. Точно. Metlardan buzsak. Hop, xullas. Sabzilarni ekib chiqamiz. Bu yerga esa kartoshka. Voy, yaxshi. Bugun hosildorlik zo'r. Ketdim do'stlar endi men. Eh, osuda hayot, osuda. Nima bo'ldi? Tak, osuda hayot, yomg'ir ostida. Meni afsuski bir dona kompyuterim yo'q-da. Yaqinda bo'ladi. Kanalga obuna bo'lish va videoga like bosishni unutmang. Sizlar bilan men qisqa daqiqalarda Faxriyor Gamer bo'ldim. Barchaga odam shunaqa ishonaverami? Men 30 odam kuzatyapti, bildim. 8tasi ishonib bo'ldi gapimga. Hazil, bulardan biz o'taman. Ketdim. Mana bularni mana bu yerga qo'ysam hisob. Tak do'stlar. Hop, mana. Olg'a. Ibi. O'rtoqlar, bundan keyingi videomda qaysi youtuberda naqasini chiqar. O'shani ham kommentariyada yozib qoling. Eng ko'p like yiqqan kommentariya keyingi videoda o'sha bola men istagan naqasini istagan xullas istagan youtuberini skinini yozib qoldiringlar. Men albatta kommentariyalarni o'qib chiqaman. Biz olg'a bu yerdan o'tish kerak. Ibi. I. O'rtoqlar, kim bitta bundagi eng zo'r narsa bu bitta olmasangiz boshidan boshlaysiz. Ibi. Zo'r o'rtoqlar, mana shuni aytmaslikka bugun harakat qilaman. I. Voy, ozgincha qoldi. Ha, bo'pti. Aytgan ekan, harakatda barakat, barakatda palakat deb bekorga aytmagan. Hop. I. Oradan 5 daqiqa o'tya. Hali ham biz ikkitasini o'talganmiz. I. Meni yana stop, bu tomonni o'zi ochiq qoldiribdi. Ne farqi yo'q. Hop, hop, chiqamiz, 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 chiqamiz. I. Kameraga nima qilish kerak? A, bo'ldi. Menimcha bildim nima qilishdi. O, xatir drop qilishimiz kerak. Water drop. Bittada do'stlar, bittada. Stop kim aytmoqchiman, agar bitta bajarsa, mana shu yerdan urib kelaman. I. Ibik. Nimaga aytsam, bitta pastliklari ham borda chunki. I. O'rtoqlar, o'sha boya aytgandek kommentariyada qaysi youtuberni skinida kontent men uchib yuborish kerak. A, bo'pti. Men bitta Minecraftda nag'as bitta bag. Hopalakat. Bir. Hop! Uy, qildim, qildim, qildim. Ivel, o'g'nab tushdim. O'g'nab tushibman do'stlar, sizlarga qarayman. Masalan, bunaqadan ham olaveraman. Masalan, hackerda olaman skinida. Video faqat sizlar aytishlaring kerak. Aka, mana shu youtuber menga yoqadi aytib, agar kommentariyangiz yaxshigina olsa like. Xullas, men tugatdim. Qani sovrinim? Voy, muncha ko'p pullar, hammasini olib ketaman. Bittangiz ham qolmaysiz. Tak, hammasini olamiz. Biz endi g'oyib ketdik do'stlar. Hop, biz almazli ustalarni yasab olamiz. Borib o'lmasam pul. Men uyga ketdim endi. Unda hapshim och qolib ketdi qornim. Mana shuni onam bersa bo'lardi. Uyga borish kerak tez-tez. Unda hakkilla bo'lib qolaman. Voy. Yugurishim ham jincha qoldi. Mana shu ovqatlar bizga do'stlar. Yetib qo'y. Tak. Hoppa. Bo'ldi. Hoppa. Endi biz mana bu almazlarni olib, mana bu верстак ka kirib, bitta bitta bosib, mana bundan bitta, bundan bitta, bundan, keyin bundan qilib olsak, tak tak tak. O'rtoqlar, barchaga xayr. Videomiz yoqqan bo'lsa, obuna va layk bosib qo'ying. Hammaga xayr.